videorolikda shartli ehtimollikni hisoblashga doir bitta masalani ko'rib chiqamiz. Demak, masalamiz quyidagicha. 100 ta kartochka berilgan bo'lib, bu kartochkalarimizning har biriga 00, 01, 02, 03 va hokazo 99 gacha bo'lgan raqamlar yozilgan. Bitta bir orqali tanlangan tasodifiy ravishda bitta kartochka tanlangan bo'lsin, tanlangan. Bitta bir orqali tanlangan kartochkadagi raqamlar yig'indisini, bitta ikki orqali esa tanlangan kartochkadagi raqamlar ko'paytkimasini belgilaymiz. Va ushbu hodisaning ehtimolini hisoblashimiz kerak. Ya'ni raqamlarining ko'paytmasi 0 bo'lish sharti ostida raqamlarining yig'indisi i ga teng bo'lish sharti ehtimolligini hisoblash. Bu hodisamizning ehtimolini shartli ehtimollik formulasi orqali aniqlashni ko'ramiz. Shartli ehtimollik formulasi bizga ma'lumki, A va B hodisalar biror tajribadagi hodisalar bo'lsa, A hodisaning bajarilish sharti ostida B hodisaning ehtimoli ushbu forma orqali aniqlanadi. Va bizning masalamizda shartli ehtimolligimizda raqamlarning yig'indisi i 0 dan 18 gacha o'zgarganligi uchun quyidagi holatlar kuzatiladi. Birinchi holatimiz raqamlarning yig'indisi 0 bo'lgan holatni tekshiramiz. Demak, ushbu hodisaning ehtimoli raqamlarning ko'paytmasi 0 bo'lish sharti ostida raqamlarning yig'indisi 0 ga teng bo'lish ehtimolligini topishimiz kerak. Bu shartli ehtimollik formulasiga asosan ularning birgalikda ro'y berish ehtimolining raqamlarning ko'paytmasi 0 ga teng bo'lish ehtimolligiga nisbati bilan aniqlanadi. Xo'p, raqamlari yig'indisi ularning birgalikda ro'y berish ehtimolligini qanday qilib topamiz? Bizda berilgan kartochkalarimizdan tavakkaliga tanlangan bitta kartochkamizning raqamlarining ko'paytmasi hamda raqamlarning yig'indisi 0 bo'ladigan holat faqat bitta kartochkada, ya'ni 00 bo'lgan holatda kuzatiladi. Demak, 100 ta kartochkada bittasida bo'lganligi uchun buning ehtimoli 1/100 ga teng. Raqamlarning ko'paytmasi 0 bo'ladigan hodisalarimiz bizda ushbu 100 ta kartochkada 19 tasida kuzatiladi. 01, 02, 03 va hokazo 09 dan 10, 20, 30 va hokazo. Ushbularni sanab chiqadigan bo'lsak, 19 ta holatda kuzatiladi va uning ehtimoli 100 tadan 19 tada ro'y beradi. Demak, ushbu ifodamizning shartli ehtimolligi 1/19 ga teng. Ikkinchi holatni o'rganamiz. Raqamlarimizning ko'paytmasi 0 bo'lish sharti ostida raqamlarning yig'indisi 1 ga teng bo'lishini, ya'ni i teng 1. Bu holatimiz ushbu shartli ehtimollik asosida aniqlaydigan bo'lsak, raqamlarning ko'paytmasi 0, yig'indisi 1 bo'ladigan holat berilgan kartochkalarimizning faqat 2 donasida kuzatiladi. Bu 01 va 10. Uning ehtimolligi 2/100 va etta raqamlarning ko'paytmasi 0 bo'ladigan ehtimollik bizga ma'lum. 19/100 ga teng. Bu hodisaning ehtimoli 2/19 ga teng bo'ladi. Bundan kelib chiqadiki, biz raqamlarning ko'paytmasi 0 bo'la turib, raqamlarning yig'indisi 2, 3 va hokazo 9 gacha bo'ladigan holatlarimizda uning shartli ehtimolligi 2/19 kuzatiladi. Iimiz, masalan, raqamlarning yig'indisi 2 bo'ladigan holatini ko'radigan bo'lsak, 02 va 20 kartochkalarida kuzatiladi. Uning ehtimoli 2/100. Ushbu ifoda orqali natijasi 2/19 ga tengligi kelib chiqadi. Va 3-chi holatimiz ushbu shartli ehtimollik bo'lsin. Ya'ni berilgan kartochka tanlangan kartochkadagi raqamlarning ko'paytmasi 0, yig'indisi 10 ga teng bo'ladigan hodisaning shartli ehtimolligi. Bunday holat bizda berilgan kartochkalarimizda kuzatilmaydi. Ya'ni raqamlarining ko'paytmasi 0 bo'la turib, yig'indisi 10 bo'ladigan kartochka mavjud emas. Uning ehtimoli 0 ga teng va bu ehtimolligimiz 19/100. Bu shartli ehtimollik esa 0 ga teng holati kuzatiladi.
Bundan keyingi raqamlarning yig'indisi 11, 12 va hokazo 18 gacha bo'lgan holatda ham, demak, shartli ehtimolligimiz 0 ekanligi ko'rinib turibdi.